Bugungi kunda yashil olamni saqlash va ko'paytirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Shu bois ham respublikamiz bo'ylab yashil makon loyihasi amalga oshirilib, uning doirasida manzarali va mevali daraxt ko'chatlari ekilmoqda. Bu xayrli ishga deyarli barcha tashkilotlar o'z hissasini qo'shyapti. Toshkent shahar Yashnobod tumanida ushbu loyiha doirasida energetika vazirligi tomonidan bog' barpo etildi. Muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov mavzuni davom ettiradi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, haftasiga 3-4 marotaba jismoniy mashqlar bilan shug'ullangan insonlar boshqalarga nisbatan 65% ga kamroq charchoq his qilishadi. Siz ko'rib turgan mana bu bog' bir oy oldin yo'lning narigi chetida ko'rinib turgandek achinarli bir holatda edi. Bugun esa aholi yashash punktiga juda yaqin 1,5 gektar maydonda mana bunday haychek uslubida ko'rkam bog' barpo etildi. Eng asosiysi bog'ni yoritib turuvchi chiroqlar quyosh nuridan energiya oladi. Yangi yil bayrami arafasida prezidentimizning tashabbusi bilan joriy etilgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi tomonidan Toshkent shahrining Yashnobod tumani Alimkent ko'chasi hududida zamonaviy bog' barpo etilib, foydalanishga topshirildi. Oldingi safar o'tganimizda mana bu joylar anaqa emas edi. Bunaqa yangi anaqalar yo'q edi. Mana hamma tomon ko'rib turganiz, chiroyli. Hordiq chiqaradigan bir ajoyib joy bo'libdi-da. Juda yaxshi o'zgarishlar. Masalan, hozir Toshkentga kuniga kelmasangiz, kuniga o'zgarish bo'ladi. Hamma tomon. Kecha ko'rgan joyingiz bugun masalan tanimaysiz-a buni olib qarasangiz. Ushbu zamonaviy yashil maskanning umumiy maydoni 1,5 gektar bo'lib, uning tarkibiga elektron kutubxona, bepul Wi-Fi hududlari bilan jihozlangan, ko'kalamzorlashtirilgan alleya, workout hududi va avtoturargoh kirgan. Mana shu yerda harbiy shaharchada yashaymiz-a. Harbiylarni hamma oilalari chiqib, aylanib, bolajonlar o'ynab, rahmat shu joyni tashkillashtirib shuna qilib berishgan uchun. Bog' hududi 2 ta zamonaviy monitor, 40 ta o'rindiq, musiqali ovoz kuchaytirgich vositalari bilan jihozlangan. Ahamiyatlisi elektr energiyasidan oqilona foydalanish maqsadida 80 dona quyoshdan quvvatlovchi yoritish chiroqlari o'rnatilgan. Sizlar ko'rmagan bo'lsangizlar bu yerda oldin juda ham achinarli ahvol edi. Endi to'g'rirog'ini yoritganda mana shunaqa. Bu yerlar toshliq, mana buni orqasida xonadonlar hammasi ko'rinib yotardi. Musora ham hamma tashib ketardi, chiqindilar bo'lardi. Hammasini bizda tozalab nima qilib yurardik. Mana shunchalik bo'ldi. Har kuni kelaman, men har kuni ertalab chetdan yurib ketaman ertalab. Loyiha doirasida atrof muhitning tozaligini asrash, aholi uchun ekologik shinam sharoitlar yaratish maqsadida hududda 5000 ta mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazilgan. Mazkur bog' prezidentimizning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash maqsadida qarovsiz hududda Yashnobod tumani hokimligi bilan kelishilgan holda bunyod etilgan. Ixtiyor Siddiqov, Doniyor Murodov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.